libosdagi men uning yotog'ida asiradek o'tirardim. U mening erim edi. Lekin qalbimda u mening eng katta dushmanim edi. Bu sevgi to'yi emas, bu sulh edi. Va men dushmanimga taslim bo'lishim kerak edi. Mening ismim Madina. 22 yoshdaman. Oq ipak choyshablar g'ijirlab tanamga sovuq tegib turardi. Havo qimmat atirlar va notanish erkak hidiga to'la edi. Men qimirlay olmasdim. Ko'zlarimda yosh yo'q edi. Faqat nafrat va qo'rquv. Bugun mening to'yim bo'ldi. Ammo bu baxtli kelinchakning to'yi emasdi. Bu ikki oila o'rtasidagi yillik sovuq urushni to'xtatish uchun qilingan bitim edi. Otamning biznesi sinish arafasida edi. Va yagona najot raqibimizning o'g'liga, Botirga meni turmushga berish edi. Botir 30 yoshlarda. Salobatli kelishgan, ammo nigohlari muzdek sovuq. U otasining ishini davom ettirardi va bizning oilamizni yutish uchun hamma narsaga tayyor edi. Endi u meni ham yutgandi. Eshik sekin ochildi. U kirdi. Ustidagi qimmatbaho kostyumida. U menga bir soniya qaradi. O'sha sovuq, o'tkir nigoh. Demak, shu ekani taqdir, dedi u ovozi xirillab. U kulmadi. U shunchaki meni kuzatardi. Sizning loyihangiz eskirgan, otangizga ayting. Bizning kompaniyamiz bu tenderda yutadi. Sizning kompaniyangiz faqat yolg'on va bosim bilan ishlaydi, Botir aka. Siz nima? Siz hali tajribasiz erkak qizsiz, Madina. Bu o'yinlarni tushunmaysiz. Boring-da, qo'g'irchog'ingizni o'ynang. O'sha kun men undan nafratlangandim. Endi esa men uning xotini edim. Uning yotog'ida. U kostyumini yechib stulga tashladi. Oq ko'ylagining yenglarini shimararkan menga yaqinlashdi. Men beixtiyor titrab ketdim. Qo'rqma, dedi u, men yirtqich emasman. Unda nega menga shunday qaraysiz, dedim men ham g'azabimni yashirmay. U to'xtadi. Keyin kutilmaganda kuldi. Qoyil. Hali ham tiling uzun-ku, dedi u, men seni allaqachon singan deb o'ylagandim. Hech qachon. Yaxshi, dedi u, bu menga yoqadi. U yonimga o'tirdi. Oradagi masofa olovdek kuydirardi. Bu majburiyat, dedim men pichirlab. Yo'q, dedi u, qo'lini yuzimga yaqinlashtirib. Bu imkoniyat. Bizning sulhimiz. Uning barmog'i iyagimdan tutib yuzimni o'ziga qaratdi. Men uning ko'zlariga tik qaradim. Nafrat bilan. Shunchalik mendan nafratlanasanmi, dedi u, sizdan ham, bu taqdirdan ham. Unda nafratingni ham his qilaylik. U egilib lablarimdan o'pdi. Bu muloyim bo'sa emasdi. Bu kuchli, bu talabchan, bu deyarli g'azabli o'pich edi. Men qarshilik qildim, tishladim. Ammo u bo'shashmadi. Uning kuchli qo'llari belimdan siqib meni o'ziga tortdi. Va bilmadim qanday qilib mening nafratim, mening qarshiligim ehtirosga aylana boshladi. Men ham unga javob qaytardim. Ochofatlik bilan. Bu sevgi emasdi, bu ikki kuchli irodaning to'qnashuvi edi. Uning qo'llari orqamdagi libosimning tugmalarini shoshqaloqlik bilan yecha boshladi. Men esa uning ko'ylagini yirtib yuborayozdim. Sen olov ekansan, dedi u hansirab, bo'ynimdan ochofatlik bilan o'parkan. Siz esa siz o'ylaganimdan ham jirkanchroqsiz, dedim u, lekin uning sochlaridan changalladim. Bizning jangimiz to'shakka ko'chdi. Bu endi majburiyat emasdi. Bu yovvoyi bir istak edi. U mening tanamni xuddi yangi bir hududni zabt etayotgandek o'rganardi. Uning teginishlari avvaliga qo'pol, keyin esa kutilmaganda shunday mayin bo'ldiki, u ko'kraklarimni shunday ehtiros bilan o'pardiki, men ingrab yubordim. Yillar davomida birinchi marta uning tili,
U mening ayolligimni shunday mahorat bilan erkaladiki, men hushimdan ketayozdim. Men o'z dushmanimning qo'lida erib borardim. Gapir, dedi u hansirab. Meni xohlayotganingni ayt. Hech qachon, dedim men nafasim tiqilib. U kuldi. So'zlaring yolg'on gapiradi, lekin tanang. Nihoyat u ichimga asbobini kirgizdi. Men ko'zlarimni qattiq yumdim. Bu og'riq va lazzatning portlashi edi. U to'xtamadi. Uning har bir zarbasi bu g'alaba edi ikkimiz uchun ham. Biz bir-birimizdan nafratlanardik va bir-birimizsiz yashay olmasdik. Bizning tanamiz bir butun olovga aylandi va biz o'sha tun nafrat va ehtirosning eng yuqori cho'qqisiga chiqdik. Tongda men uyg'ondim. Tanam og'riqdan zirqirardi. Ammo men o'zimni g'alati his qilardim. Yengil, ozod, botir yonimda emasdi. Bir zum yuragim orqaga tortdi. U ketdimi? Shunchaki vazifasini bajarib ketdimi? Men o'rnimdan turdim, ipak xalatimni o'radim va xonadan chiqdim. U ayvonda turardi. Qo'lida qahva. Quyosh endi chiqayotgandi. U menga o'girildi. Uning nigohi endi sovuq emasdi. Unda hayrat va yana nimadir bor edi. Xayrli tong, raqibim. Sizga ham. U menga yaqinlashdi. Yuzimni siladi. Kechagi tun bu sulhning bir qismi emasdi, Madina. Bu kutilmagan bonus edi. O'ylaymanki, bizning bu sulh imiz o'ylaganimdan ham qiziqarliroq bo'ladi. U yana egilib lablarimdan o'pdi. Bu safar g'azab bilan emas. Bu safar mehr bilan. Men tushundim. Bizning urushimiz tugamagan. Yo'q. U shunchaki boshqacha tus olgandi. Bu endi biznes urushi emas. Bu ikki qalb, ikki vujud o'rtasidagi otashin, shirin bir urush edi. Va men bu urushda yutqazishga tayyor edim.